Bu mənim buldozerim. Təşvişlənmə dostum, hamısı joyda. Zuma, ehtiyot bol. Chess, ana bu toshni surishga urinib ko'rchi. Bir daqiqa. Tortaver. Barakalla. Rabel, o'chishga harakat qilib ko'r. Rahmat senga, Raider. Iya, buldozerim qani? Mana u. Okay. Salom, Zuma. Qalaysa, Rabel? Balki rulga o'zing o'tirarsan. Rabel, yordamga tayyor. Boshla, Rabel. Nima qilishni bilasan? Rabel, ko'rdingmi? Sen meni qutqarding. Super kuchukcha. Yo'q. Men super posbonlarga yordam berdim. To'g'ri aytasan. Rahmat, Raider. Sizga ham kuchukchalar. Arzimaydi. Agar muammo chiqsa, bizni chaqiring. Ha, shu yerini. Ha, juda zo'r. Hey, kim o'ynaydi? Men, Mehob. Kelinglar birga o'ynaymiz. Posbonlar guruhi birgalikda. And we save the day. And now it's time to